Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab bilimlar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitobini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda embriologiya, anatomiya qismini, suyak, mushak va ularni arteriya, vena, nerv tomirlar bilan ta'minlangani, ularni ustidan Alloh taolo mana shunday yog', yog'li to'qimalar bilan yopgani haqida so'zlar bilan yakunlagan edik. Davom ettiramiz inshaalloh. Xoliq zot, yaratuvchi zot, Parvardigor mushaklarni ichki a'zolarini himoya sifatida, ularni jarohat olishdan saqlash maqsadida yaratdi. Shuningdek, sovuqdan asrash uchun bo'laklarga bo'linib ketmasligi, bir-biridan ajralib ketmasligi uchun yaratdi deyildi Imom Suyuti rahimahulloh. Bunday to'qima fasiya deb nomlanadi. Uni misol uchun sonda va tilda ko'rish mumkin deydi. Bir de fasiya deganda mana shunday ustidagi qobiq nazarda tutiladi. Paysimon bir shunaqa bir yupqa qobiq, mana mushaklarni ko'ramiz. Mol so'yilganda ham, qo'y so'yilganda ko'rganmiz. Mushaklarni tolalari bir qanchasini tutamlarini ustidan fasiya yopgan bo'ladi. Mana shu fasiya haqida so'z yuritilmoqda. Davomida aytadilarki, yog'lar issiqlik manbai hisoblanadi. Zero mana shu yoqilg'isiz olov yonmaydi. Biror bir, demak, olov yonmaydi unga agar shu bir kerakli yoqilg'i bo'lmasa. Va nihoyat yog'li to'qima mana shunaqa materiya hisoblanadi. Yoqilg'i hisoblanadi deyilmoqda. A'zolarni mustahkamlash uchun ular orqali oziqa yetib boradi. Ushbu to'qima xuddi kiyim kabi a'zolarni ustidan yopib turadi. U oziqlanish jarayonini ta'minlaydi va ko'proq qorin charvi, ichaklar sohasida joylashadi. Darhaqiqat bilamizki, mana insonlar semirganda birinchi o'rinda qorin qo'yishadi. Charvilari keng ko'payadi. Sekin-sekin yog'lar jigar, yurak va boshqa a'zolarni qoplaydi. Shuning uchun bu yerda aytilyaptiki, ko'proq miqdorda aynan o'sha qorin bo'shlig'idagi o'sha biz bilgan charvida to'planadi deyilmoqda. Va qachonki yaratuvchi zot o'zining yaratish amalini yakunlaganda, ya'ni yaratishni komil qilganda, Alloh taolo inson tanasini ustidan teri bilan qopladi dedi. U zot terini yuqagina qildi, misol uchun yuz sohasida. Chiroyli, go'zal ko'rinishi uchun, yoqimli bo'lishi uchun. Ba'zi bir joylarda teri qalin qilib yaratildi, misol uchun tovon sohada. U yerda yurishda qattiq qo'pol yuzalarda yurganda mustahkam bir teri bo'lishi uchun. Shundan so'ng har narsaga qodir zot teriga sezgi a'zolarini joyladi. Qon tomirlarining oxirgi qismlarini mana shu tomirlarga, teriga keltirib qo'ydi. Har bir terining qismi, demak, ma'lum bir his tuyg'ularini bilishi uchun, sezgirlik uchun, qon mana shu joyga kelishi uchun va mana shu joyda, demak, oziqa moddalari so'rilishi uchun. Shundan so'ng u zot turli xil soch va tirnoqlarni yaratdi. Ular teridan o'sib chiqadigan bo'ldi. U zot shundan so'ng ba'zi sochlarni go'zal uchun, go'zallik uchun, boshni ustidan yoki bir qoplama uchun biror bir bosh
demek qosh va kipriklarni yaratdiki, boshning sochi va qosh go'zallik hisoblanadi. Kipriklar ko'zni turli changlardan himoya vazifasini bajaradi. Ularga ham go'zallik bir chiro ato etadi. Zero agar biz kal insonni, sochi yo'q insonni ko'rsak, uning demak qosh, kipriklari ham qirilgan bo'lsa, unga odatda odamlar boshqacha qarashadi, ya'ni yaxshi qarashmaydiki, bu bir xunuklik ma'nosida. Ya'ni Alloh taolo bir go'zal suratda yaratdi demoqchi bu yerda. Mana shu har bir element, qosh bo'lsin, kiprik bo'lsin, Alloh taolo bir go'zal suratda yaratdi bizni deb izoh keltiramiz bu yerda. Darhaqiqat tashqi ko'rinishda, misol uchun manaxlarni olsak dedi. Ularning yuzida mana shunday bir qo'pol bir xunuk ko'rinish bor. Tashqi ko'rinishida bir yoqimsizlik bor dedi. Demak, bu yerda aytilyaptiki, o'sha vaqtda ham rohiblar bo'lganki, butunlay boshning sochini, balki kiprik qoshlarini ham qirganlar bo'lsa kerakki, bu yerda ularni bir xunuk bashara holatiga kelishini aytmoqda. Insonni tashqi ko'rinishdan uzoqlashtiradigan, undan inson bir jirkanaydigan yoki bir xunuk holatni keltiradi demoqda. Alloh taolo bizga mana shunday ko'z, qosh, demak, kipriklarni, sochlarni bergan ekan, buni Alloh taolo demak go'zallik uchun bergan bo'lsa ajab emas va boshqa hikmatlari ham ko'pdir balki. Aql va rahmdillik nuqtai nazardan Allohga hamdlar bo'lsinki, mana shu soch, kiprik, qoshlarni sekin o'stirdi. Agar ular uzun bo'lganda ko'zimizni yopib qo'ygan bo'lardi. Ko'zimizga demak qandaydir to'siq bo'lardi, zarar yetkazardi. Agar ular to'g'ridan to'g'ri pastga qarab o'sganda butunlay ko'rishimizni to'sib qo'ygan bo'lardi. Ya'ni bu yerda aytilmoqdaki, Alloh taolo mana shunday har bir narsani me'yorida yaratdi, o'z o'rnida yaratdi deyilmoqda. Darhaqiqat Alloh bir chevar zot. Darhaqiqat dedi muallif davomida, ko'z kasalliklaridan biri trixiaz deyiladi. Yoki mana shu kipriklarning ichkariga qarab o'sishi. Bu ko'zga zarar beradi va uni bunday sochlarni to'g'rilab qo'yish bilan bu davolanadi deyilmoqda. Demak, normal holatda o'sishi bu demak insonning salomatligi uchun foydali bo'lsa, ba'zi holatda patologik o'sishlar borki, bu normal hisoblanmaydi. Unda biz korreksiya to'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Boshqa soch turlari borki, ular go'zallik hisoblanadi. Bu mana soqol sohasi, engak sohasida erkak kishiga bir qandaydir viqor beradi. U kishini, erkak kishini bir chiroyli ko'rsatadi, hurmatini joyiga qo'ygan bo'ladi. Biror marta e'tibor berganmisiz, qanchalik balog'atga yetgan kishi bo'lsa-da yevnuq deyiladi. Aytaylik, shu erkaklikdan mahrum bo'lgan yoki bunday aytganda yevnuq deb odatda moyaklari olingan erkaklar aytiladi. Oldinlari shunaqa jazolashtirib bo'lgan qullar, ayniqsa bepusht qilingan shunday va ularda o'sha erkaklik gormonlari ishlab chiqarmagani uchun ular soqolsiz bo'lgan. Endi mana shu yerda aytilyaptiki, e'tibor berganmisiz, qanchalik xunuk, jirkanchli bo'ladi bunday kimsalarning yuzi deyiladi. Subhanalloh. Ba'zida hozirgi zamonamizda ham keksa yoshga yetgan, ammo soqolini qirib yurgan xuddi mana shu yevnuqlarga o'xshaganlar ham bor, tavba qilib aytaman.
Estağfirullah. Yani sakalga karşı bulgen, sakalını tabii bir insan erkeknin kürkü bulgenliğini inkar kılaydıgan sakalga karşı çıkan şimdi bir nakesler hem var. Ve özlerini ularını mecburlemese de özlerini şimdi kılıp yaş kursatıp sakalını kırıp yürüyedigenler hem var. Yani şimdi haram işte kol urganlar hem var. Bilip bilmeyi kekse yaşta sakal onun kurki kendini bilmezden yürgenler hem var. Aceblanış gerekemez. Hazır ki zamanda şimdi. Bir körge demek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sakal koyunlar de beciz gaitmegenler. Bunda köp hikmetler var. Hatta ki hazır ki infeksiyada hem şu tosuk buluşu erkek kişide köplab faydalı hikmetleri ispatlanmakta. Şunun için bazı alimler hatta ki takidlengen sünnet deyip ondan hem yukarı kurtarışken bu sakal koyuşunu balagatga yetken kişilerge uzunu yaşıga yarışa. Yine bir türdeki saçlar var ki ular güzellik hisoblanmaydı. Biror bir faydası yok. Bu qov sohasidagi tüklar. Shuningdek qo'ltiq ostidagi tüklar. Alloh taoloning buyrug'iga binoan biz bu tüklardan xalos bo'lishimiz kerak, ularni qirib turishimiz kerak. Qov sohasidagi tüklarni qirish cinsiy maylni kuchaytiradi. Shuningdek demek ensa sohasidagi bo'yinning orqa tomonidagi sochlarni qirish demek bo'yinni mustahkamlaydi. Demek Alloh taoloning ushbu yaratishdagi demek hikmatlari u zotning bizga mehribon, rahimdil, hayır baraka qilishidan dalolatdir. Yani bir de aytilmoqdaki Alloh taolo bu yaratishda behikmat emas. Alloh taoloning bu bizga bo'lgan bir mehribonchiligi mana shunday qilib yaratgan va mana shu buyruqlarni bizga shariatda ravo ko'rgan, buyurgan. Davom etamiz. U zot Parvardigor barmoqlarining uchiga tirnoqlarni yaratdi. Ushbu barmoqlarning harakatida qo'shimcha kuch bo'lishi uchun. Shuningdek, barmoqlarni uchini turli qirilishlardan himoya uchun, himoya qilish uchun. Bu narsa shunday qilinganki, ular doimiy ravishda sekin-asta o'sib boradi. Agar ular harakatsiz bo'lganida, o'smaganida, ular demak tez qirilib ishdan chiqqan bo'lardi. Demak ular to'qnashgan ishlarda ular nima aytganda yaroqsiz bo'lib qolar edi, qirilib. Shuning uchun ular ya'ni tirnoq doim o'sib turadi, yangilanib turadi shu ma'noda. Sunnatga muvofiq tırnaklarını parvarış kılış lazım. Yani tırnaklar daim kaltalanıp duruluş gerek. Mana şimdi tırnaklarını kaltalangan holatda ushlab turish gerek. Ularını demek kıskartırıp hadiste kelgandek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytganlar ki tırnaklarınızı mana şuna kaltalangan, yani olingan holatda bo'lishiga e'tibor beringizlar. Yani tırnakını olib turingizlar. Ortiqchasini qov sohadagi tüklarını kırıp turingizlar. Ve
koltuk ostidagi tüklerini yulib turingizlar. Payshanba kunlari, juma kunlari demak xushbo'yliklardan foydalaningizlar. Kiyimlaringizni tozalangizlar va g'usl qilingizlar degan tavsiyalari keltirilmoqda. Mana shunday hadisda bu gigiyena qoidalari Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomonidan sunnat tarzida bizga yetib kelgan. Endi bu iborani o'zim izoh qilyapman. Mana shu yerda g'usl haqida juma kunlari deyilyapti dedi muallif. Bu narsa faqat bir xohlagan tufayli emas, ba'zi holatlarda bu narsa juda kerakli dedi. Ba'zi holatlarda zarur, ba'zi holatlarda esa afzal. Ya'ni bu yerda aytilmoqdagi shart degan joyi yo'q. Ya'ni ba'zi holatlarda demak zarur bo'lsa, demak zarur bo'lsa, ba'zi holatlarda istakka binoan, xohishga binoan deyilmoqda. Ya'ni bu narsa qanday desak, mubohga o'xshamoqda, lekin bu yerda aslida sunnat mubohga o'xshatganimizni sababi jilatinni qilgan afzal deyilmoqda. Demak muboh bo'lmaydi. Mubohda foydasi ham zarari ham yo'q bo'ladi. Bu yerda mandub bo'ladi. Qilgan afzal amal yuzasidan ba'zi holatda mandub bo'ladi, qilgan afzal ba'zi holatda zarur bo'ladi. Ya'ni shu narsa ta'kidlangan darajada bo'lishi mumkin. Demak bunda ham bu narsa insonning holatiga qarab o'zgarib turadi deyilgani. Aniq bitta so'z bilan bitta amal deb aytib bo'lmaydi. Shuningdek hadislarda aytiladiki, kimki oyoqlarini doim tirnog'ini kaltalab tursa, oftalmiya bilan kasal bo'lmaydi. Oftalmiya ko'z kasalliklari toifasiga kiradi deb aytdik. Ajib bu yerda insonni fikrlashga undaydigan ibora ekan, hadislarda keladiki, doim oyoqlarini tirnoqlarini kaltalab turish ko'z kasalliklarini oldini olar ekan. Bunda qanday bog'liqlik bor degan savol paydo bo'ladi. Bu haqda o'ylab ko'rmagan ekanman. Balki bu yerda bir reflektor bir ahamiyati bordir. Bilamizki, qo'l, oyoq kaftlarida bizning butun tanamizning inikosi bor. Xirognomiya buni o'rgatadi. Umuman fiziognomiya o'rganadi. Igna sanchish davolashda ham bunda foydalaniladi. Oyoq sohalariga, ma'lum bir nuqtalarga igna sanchish yoki nuqtali massaj o'tkazish boshdagi xususan ko'z kasalliklariga ham foyda berishi demak ilmda bor. Traditsion bo'lmagan alternativ tibbiyotda ushbu usullar bor. Demak, qaysi bir darajada mana shunday bog'liqligimiz bor. Oyoq bilan ko'zning qanday bog'liqligi bor desa, albatta bor deymiz. Hattoki quloq suprasida ham butun a'zolarimizning bir inikosi proyeksiyasi joylashgan. Quloqga, kaftga, barmoqlarga, oyoqnikiga ham, qo'lnikiga ham ta'sir qilish orqali biz ichki a'zolarimizga va boshqa mana boshdagi a'zolarimizga ham ta'sir o'tkazishimiz mumkin. Ilmiy jihatdan mana shunday izohlashimiz mumkin bu holatni. Hadislarda yana shunday keladiki, oyoq tirnoqlari kaltalangan bo'lsa, sochlarni doim chiroyli tutib yursa, bu inson, odam atoning sulolasi uchun mana shu narsa yashirib yurish lozim bo'ladi. Bu yerda aytilmoqdaki, bu yerda shu ma'no aytilgan ekanki,
Hadislarda keladi ki, mana shu tirnoqlarni, sochlarni yashirib yurish kerak, ko'mib yurish kerak. Zero odam bolalari, umuman insonlar shunday odamlar borki, ularni sehr uchun qo'llashadi. Bu gapda ham juda ko'p ma'no bor. Ushbu gap shuni anglatadiki, soch tirnoqlarimizni har joyga tashlab yurish kerak emas. Ularni maxsus idishda to'plab borib, ma'lum bir joyga ko'mish kerak, yer tagiga. Yashirish kerak, har joyda yotmaslik kerak. Zero mana sehr qiluvchilar shundan foydalanishadi. Ilmiy nuqtai nazardan savol paydo bo'ladi. Qanday qilib bir insonning soch tirnoqlari, undan ajralgan bu soch tirnoqlaridan o'sha insonning o'ziga qarshi, salomatligiga qarshi qanday ta'sir o'tkazish mumkin degan bir ilmiy savol paydo bo'ladi. Tibbiyot vakillari hozirgi zamonda buni izohlashi juda qiyin. Misol uchun biz shuncha oliygohda ta'lim olib, 10 yil davomida soch tirnoqlarini qandaydir o'sha egasiga ta'sir qila olish sehr jodu haqida umuman biror bir ilmga ega bo'lganimiz yo'q, bilmaymiz, bu haqda ilmimiz yo'q. Bu narsalar o'tilmaydi. Qanchalik fizika, biologiya, boshqa fanlarda o'tsak-da, bu qandaydir insonning aqli anglashi qiyin bo'lgan narsa ko'rinadi, lekin bu ham bir katta ilm. Paranormal yoki ekstrasensor va boshqa ilmlar, mana oldingi darslarda ko'z tegish haqida so'zladik, sehr haqida so'zladik, ruqya haqida va hokazo. Demak, bu yerda ham sehr uchun foydalanish mumkin ekan. Insondan ajralgan mana shu narsalardan insonning o'zi uchun, demak, uni ham ilmiy qaysi bir darajada sharhlash mumkin. Hozircha biz sukut saqlaymiz. To'liq bir aniq ma'lumotga ega bo'lsak, inshaalloh kelasi darslarda yana bunga izoh keltiramiz. Lekin bu narsa bor narsa, shuning uchun bu yerda ogohlantirilmoqda. Har bir inson o'zining soch tirnoqlarini har joyga tashlab yurmasdan, balki uni yashirib, ko'mib qo'yishi kerak. Mana shu sehr uchun foydalanilmasligi uchun. Boshqa bir hadisga ko'ra roviylardan keladiki, Mujohiddan, demak, tirnoq olingan tirnoqlarni ko'mib qo'ygan afzal degan ibora keladi. Xuddi o'sha hadisda aytiladiki, shuningdek qon va sochlarni ham shunday ko'mish kerak. Mana yuqorida biz tirnoq haqida gapirdik, soch haqida gapirdik. Demak, insonning qoni ham bir joydan qon oqdi, qon olindi. Mana shu qonni ham ko'mib qo'yish kerak ekan. Shu yerda esimga keldi, mana yaqinda qurbonlik o'tkazildi. Qurbonlikdan chiqqan qonni ham ustidan tuproq tashlab ko'mib qo'yish haqida aytildi. Yosh katta kishilar shu narsani aytib o'tishdi, qoldirib ketmaslik haqida. Ba'zilar endi aytadi, bu jin uchun ma'lum bir oziqa bo'lishi va hokazo. Lekin mana umumiy tavsiya sifatida yana bir bor aytilyaptiki, soch va tirnoqlardan tashqari qon ham, insondan chiqqan qon ko'milishi lozim. Hajjamlar hijoma qilganda bu qonni shunday ko'mib tashlanadimi yo'qmi, bu narsaga ular uchun bir yana bir ta'kid, biz uchun, hamma uchun eslatma. Hijomada chiqqan qonlarni ham, demak, ko'mgan ma'qul. Shart deyilmayapti, ma'qul deyilyapti, qilgan afzal deyilyapti. Bu yerda shuni ham inobatga olish kerak. Shuningdek, yana xabar beriladiki, Abu Dovuddan bir kuni aytdilar, bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga, demak, hijoma qilindi yoki qon oldirildi. Shundan so'ng u zot aytdilarki, mening qonimni ko'mib qo'y. Uni itlar yalab qo'ymasin. Quturgan itlar. Mana demak, davomida mana shu hadis ham kelmoqda. Mana yana ham anglashilmoqda. Yuqorida aytgan so'zlarimiz demak, hikmatlaridan biri Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha itlar yalab qo'ymasligi deyilmoqda.
Belki mana şu kurbanlıktaki koyularını soyganda hem o'sha atrofdagi itler şu qonni yalamasin deb hem kurmuş şu hikmeti hem vardır Allah alem. Lekin inson qonini hem itler yalab demek quturish ularda kelib chiqishi mumkinligini bildiradi bu gap mohiyatan ma'no jihatdan quturish demek mana shunday holatlarda kelib chiqishi mumkin. Zarar yetişi mümkün. Şunun için zarardan uzak buluş için kanını kumuşke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktalar. Allah Ta'ala bizge barakatı bulsun dedi muallif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge Allah'ın demek rahmeti bulsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birer bir ilimge ige imez idiler. Lekin acayip tarzda ilimni bizge urgatip gittiler. Biz atraftaki nesillerini anlayışımız için mana şunda ilimlerini bizge takdim kıldılar. Ve şunda ilimler bor ki aqlni hattoki ko'r qiladi. Shunday ilmlar Alloh taoloning ne'matlari keng, cheksiz ekanligini bildiradi, eslatadi. Bizga kechayu kunduz ushbu ilmlar bora-bora ochilib boradi. Ya'ni ilm shunchalik kengki mana Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomonidan shular orqali bizga mana shunday keng ilmlar taqdim qilindi. Alloh bu bilan hamma narsaga qodir, hamma narsaga qodir bo'lgan Alloh biz insonlarga baxt yo'lini, saodat yo'lini o'zining mana shunday yüksakligi Rahim, Rahman zotligi bilan bandalari unga ibodat qilishliklari uchun uni chuqur anglashliklari uchun Alloh hamma narsa, bütün koinot, bütün olamlarning Robbisiga hamd aytish uchun bizlarni mana shunday yaratdi. Yani insanlar yakka Allohga ibodat qilishlari uchun uni chuqur anglab, unga hamd aytishlari uchun. Mana shu iboralar bilan Imom Suyuti rahimahulloh ushbu bobni yakunlaydilar. Bu yakuniy darsimiz mana shu bobga nisbatan biroz cho'zilib ketdi. Keyingi darsda ruqya tinglash mavzusu bo'ladi inshaalloh. Ba'zi so'zlarimiz, izohlarimiz cho'zilib ketgan bo'lsa, manzur tutgaysiz, xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.